Ey tuğan til, ey matur til, etkemen kemning tili. Ey, men sening orqali ingilik ovozlar aytganman. Deganman. Anasın ul ovozlardan so'ng ijiklar tizganman. Anna, atta. Endi maktablarga ketgach, meni o'qitishim shu ijiklardan motor so'zlar tizib, motor jumlalar yozar g'ayratdi. Men sening orqali tuğan tilim orqali boshqa tillarning motorlig'in, ularning tislarin, ularning yoqtilig'in ko'rib aylandim. Men dunyoni sening bilan tanidim. Shulay bo'lg'ach, Jidebun ata-babamdan kelgan tuğan tilimni men o'zimdan so'ng qolgan bolalarima, unuqlarima tulusi bilan topshirishga burishliman. Tuğan til, g'aziz til. Men seni yaratan. Men sening bilan baxtli. Ingilik bu til bilanla ankam beshikda kelagan. Onlari tunlar bo'yina apkam hikoya.